Bir tiyinga qimmat musor narsa sotib deganlar uchun bugun isbot chiqaramiz. Albert Easy'dan 4 tala instrumentimizni 999 ming so'mga olishingiz mumkin. Hozir men sizlarga ishlatib ko'rsatib beraman, sifatga o'zingizlar bitta baho berasiz. Kesishini o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Bunda katta temirlarni kesa olmaysizlar. Yengil, kichkina profillarni, armaturalarni kessanglar bo'ladi bemalol. Endi hozirlar bilan shurportimizni ishlatib ko'ramiz. Shurport bilan bemalol kafillarni tessanglar bo'ladi mana. Sindirib oldi kafillar, mana qaranglar. Bemalol kafillarni teshaverasizlar. Xohlasanglar bu yerda gayka yo'rti bor, ham vinta yo'rt qilib ishlataverasizlar. Ham bunda shurport qotirsanglar bo'ladi, ham mashinani balonni yetsanglar bo'ladi. Endi perforatorimizni ishlatib ko'ramiz. Betonni buzib ko'ramiz sizlar bilan. Holatiga zo'r-da, buzishni ko'rasizlarmi? Qaranglar buni. Jussasiga nisbatan yaxshi buzib beryapti. Beton ham qotyapti. Ko'rishinglar mumkin, qanaqa buzib berayotganini. Mana. Sifatiga shubha qilganlar videoni ko'rib o'zingizlar baho berishinglar mumkin. Shu ko'rib turgan 4 ta instrumentinglar, 4 ta batareyasi bilan 999 ming so'm. Addeni oladigan bo'lsanglar, narx qimmatgalanib ketadi. Bitta nabor olib qo'yasizlar. Bolgarka, perforator, shurpayo'rt, bu yerda gayka yo'rt, ham vinta yo'rt. Bu yerda deyarli 5 ta instrument bor sizlarda. Kim kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomerga murojaat qilasizlar.